Eng ulug', eng aziz ko'rik tanlovining viloyat bosqichi bo'lib o'tdi. Xo'sh, ushbu tanlovda kimlar g'olib bo'ldi? Tafsilotlar jarayoni bilan muxbirimiz Go'zal Shodiyeva tanishtiradi. Mustaqilligimizning 30 yilligi bayrami yurtimizning barcha hududlarida katta shodiyona sifatida nishonlanmoqda. Jumladan Jizzax shahrida ham o'z kasbining fidoyilarini munosiblarini saralash maqsadida O'zbekiston Jurnalistlar ijodiy uyushmasi, Madaniyat vazirligi, Yozuvchilar uyushmasi, Tasviriy oyna ijodiy uyushmasi, O'zbekiston Milliy teleradiokompaniyasi kompaniyasi, O'zbekiston Respublikasi kinematografiya agentligi hamda Badiiy akademiya hamkorligida Mustaqilligimizning 30 yilligiga bag'ishlanib eng ulug', eng aziz tanlovi e'lon qilingan edi. An'anaviy har yili o'tkazib kelinayotgan eng ulug', eng aziz ko'rik tanlovi yakunlandi hozir. Albatta bu yilgi tanlov o'tgan yilgilarga qaraganda biroz boshqacharoq o'tdi. Sababi birinchidan bu yil mustaqilligimizni 30 yilligini nishonlayapmiz. Qolaversa ikkinchidan mana shu ko'rik tanlov hay'atiga topshirilgan ishlarni ko'rib chiqish davomida butunlay bir yangicha mazmunlar kasb etganligiga guvoh bo'ldik. Albatta har bir jurnalistni, har bir rang tasvir san'ati namoyandalarini ishlarini ko'rib chiqishda tahrir hay'ati deyarli 10 kundan oshiq muddatda ishladi. Ish davomida albatta bizda o'zimizni komissiya a'zolarimiz o'rtasida ayrim bahslar kelishib chiqdi. Bu tabiiy jarayon. Sababi biz haqiqatan ham eng iqtidorli, eng chiroyli materiallar uchun va bugungi kunimiz talabiga javob beradigan jurnalistik ishlarga baho berishga harakat qildik. Mana ko'rib chiqish jarayonida bitta narsaga e'tibor qaratdim. Internet jurnalistikasi deymiz. Lekin bizning viloyatimizda haqiqatan ro'yxatdan o'tgan internet saytlar, kanallar juda kamchilikni tashkil qiladi. To'g'ri, o'zlari ochib, o'sha kanallarni o'zlari blogerlik qilib yuritishyapti, lekin davlat ro'yxatdan o'tganlari kam. Tanlovga yozuvchilar, teatr ijodkorlari, dizaynerlar, jurnalist va boshqa bir qator ijodkorlar tashrif buyurishdi. Tadbirda so'z olganlar hozirgi kunda mustaqilligimizning sharofati tufayli qo'lga kiritilgan yutuqlar va imkoniyatlar haqida gapirib o'tdi. Tanlov shahrimiz san'atkorlari tomonidan kuylangan qo'shiqlar bilan davom etib, tanlovga topshirilgan ijodiy materiallar orasida munosiblari saralab olinib, nominatsiyalar bo'yicha diplom va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar.